ichida tarakan yo'q. Mana Oqtepalar vashchi ichida nonimni ichida tarakan yuribdi mana. Kirish mumkin emas, aka. Ukam, men tarakanni ko'ryapsanmi? Kirish mumkin emas, bo'lsang. Men tarakanni ko'ryapsanmi? Men tarakanni mana shu hozir berma. Oqtepalar vashchi. Ko'rdingmi? Hozir men nimaga ovqat, nimaga ovqat edim bu? Nima ahvol bu? Bitta, ikkita, uchta. Ammo shu ovqatlandingiz. O'zlari yesin mana ovqatlar. Hozir narsa gapirdim, mana taraka hali ham mashq yuribdi. Nonni ichida odamlar yediyu Oqtepalavash. Yo sharshara bo'ldimi karmasi bu yer? Kirish mumkin emas. Xolagan joyimga kiraman mana bunaqa narsani ko'rgandan keyin. Kirish mumkin emas. Qaramaysan, qaqqaramaysan bo'lmasa. Mana yana yozib qo'yibsan mumkin emas. Yo'q-ku, bu ko'hnayu bu. Hop, qani qatiga yozib qo'ygin. Davay videoga olaman bilganingizni qana. Bu kirish mumkin emas. Qatiga yozib qo'yibsan mumkin emas kirish deb. Bo'lsa-chi, nangiz. Ko'rsat. Hozir nimani yedim? Men bu tarakan yedim.